Eshiting, keskin bermamas. shoshmang. Bugun bolangizni qo'liga agar bolada endi o'ynasinda deb smartfonni bemalol tutayotgan bo'lsangiz, siz bolangizni ruhan va ma'nan o'lishiga sabab bo'lyapsiz. Men bu borada o'ta keskin gapiraman. Nimaga? Chunki menga har kuni yuzlab SMS yozadigan odamlarning aksariyati bolamga qanday ilm o'rgatsam bo'ladi, boshini telefondan ko'tarmayapti. Bolamga qanday izn berma qo'liga telefonni. Yo'q, eshiting, keskin bermamas. Shoshmang. Yo'q, Hurmat qilaylik bir-birimiz Akbar aka. Berma, ma'lum muddat kitob o'qisin. Beradigan payting boshida turib ber. Nazoratsiz qoldirma. Bugun atrof muhit, bugun dunyo shunchalik darajada jirkanch bo'lib ketgan, bolangizni 2 minutayoq o'zgartirib tarbiyasini buzib qo'yadigan jamoalar deysizmi, vaynerlar deysizmi, odamlar deysizmi tiqilib yotibdi. Orzuying nima deb men qo'shimni bolalardan so'rasam, vayner bo'lish degan. Mana sizga kerakmi zamonaviy bolalar? Agar siz nazorat qilmadingizmi, nazorat qiladiganlar mana uni ichidan turib nazorat qiladiganlar paydo bo'ladi. Albatta. Berish kerak. Lekin men aytmoqchi bo'lganim, liberallikda ham chegarasi bor. Agar meni o'g'lim men kelganimda menga men erkinman deb meni erkalatishim natijasida bemalol shunaqalar bor. O'zlari menga olib yuribdi yana. Dadasiga bir narsani olib berish